Uyga qaytyapman, avtobusdan tushdim. Shuncha qo'limda narsa bilan вообще videoga olishga ulgurmadim. Endi sekin uyga, mahalladan yurib qaytyapman. Assalomu alaykum. Voy, shunaqa qilib uyimga ham yetib oldim, qizlar. Ancha intim kegilim qo'yganman yana sotuvga, qizlar. Kursi вообще zo'r, qizlar, chunki 100 mingga bunaqa бомбический zo'r natija oladigan kurs haqiqatda hali yo'q, bemalol уверен ayta olaman. Bu narsalarni bemalol 500 ming, 600 ming, 700 mingga ham sotishyapti, lekin man bu bilimimni, ko'pchilik qiynaladi, qimmat kurs sotib ololmaydi, lekin qimmat kursdagi natijani olish xohlaydi deb man 100 ming so'm qilib qo'yganman. И тем более bu kurs o'zingizda qoladi. Buni hammasida man o'zim videoga olganman, kamida 6-7 minutlik videolar bo'lgan. Tez qo'shilib olinglar.